Бағасы қанша бұның? 155. 155 мың, ә? Боз. Боз. 155 мың. Жақын. 155 мың дейді. Мынау боз малды ше. Ноокат мал базарда жүрөм, достор. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум. Катталуучулар, Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн буюрса 22 февраль 2026 жыл. Бир мына ушул ноокаттагы боз уйларды, анан мындай музоолуу саан уйларды да бир тартып берейин. Каналга катталып, ар бириңиздер мүмкүн болушунча мына ушундай класс деген нерсени болушунча басып коюңуздар. Буюрса, баарыңыздардын туткан оразаңыздар кабыл болсун дейм. Көп сүйлөбөйм, достор, бааларын гана билип берейин. Ороздо, билесиздер, эми азыраак сүйлөп, мүмкүн болушунча жакшы бир чыгарылыш кылып беришке аракет кылайын. Эми боздордун бааларын билем, азыр мунун башында сиздерге айттык. Эми мына жерде да бар экен, мына да боз экен. Канча бул? 150. 150. Жакын элеби? Жакын. Үчүнчүсүн туат. 150 000 сом. Үчүнчүсүн туат экен. Соода болду, 40ка барып калдыбы? Жакшы, базарыңыз берсин. Бир болсо, мына жерде соода болуп атат. Мына 138 миңге бербей койду. 138ге бербепти. Так, мынау так боз малдарды сурайбыз анан. Мөрөн ака, секин, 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 секин. Ооба, мынаны азыр канчага бербей койдуңуз? 138ге, а? 138ге. Канчаны туат, аба, тууса? Биринчисиби? Жакшы. Мына энеси бозбу? Торпогу эмне? Торпок эркек. Эркек. Канча бул баасы? Баасы 250. 250. Канчаны туат? Канчанысыны? Экинчи. Экинчисин, а? Экинчисин туат экен. Жакын эле ака? Мынау да боз. Канча болмуш? Өгүз базарды көрүп келечи. А, болду, эсеп. Тартпай эле коер дейт. Ар кандай адам бар, туура түшүнөбүз. Экөө тең боз. Кайсынысы жакыныраак? Наркыбы? Кызыл. Канчаныңыз? 170 тан бар. 170. Мына жакыныраак экен. Канчасысын туат, ака, бул? Экинчисини 170. Наркычы? Үчүнчүсүн тула. Баасы? Ямашында бир. Бул да 170, а? 170тен. Жакшы, соодасын берсин. Я мына ала уйду да тартайынчы, аба. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Кайсы айга барып тууп калат? Кудай кааласа, бир ай. Бир айда, а? Орозо ичи туат. Ha, Канчанысыны туат? Биринчиси. Биринчисини. Баасычы? Баасы 150 бербеди. 150ге бербедиңиз. 150 миңге бербептир ага. Россия дейт. Жакшы, базардын берсин. Боз, анан саандар да тартабыз. Узун, узунураак чыгарыш болот, а? Я канча болду? Сатылмады, аке. Сатылбадыбы? Чоң мал экен. Боз мал канча? 105ке? Канчанчы торпогу курсагында? Билбейсиңби? Төртүнчү. 105 миңге бербептир мына, достор. Канча сиздики мынау? 190. Мынау жакыныраак окшойт, а, мына караганда, а? Бул канчасын туат? Экинчисини? Жакшы, экинчисини туат экен. Болду, баракалла, битти. Бар, баракалла. Кана. Секи секи. Бияка да өтөлүчү. Ала мал канча? Ала мал энчи мал. Энчи мал. 150 000 деп атабыз. 150 000. 7 литр сүтү бар. Сүтү менен көрүңүздөр. А? Өзү боозбу? Бооз деп бирөө айтат, бирөө кысыр дейт. А? Ошам жетпей калды. Үйдө малында жетелеп чыгып келет. Мына. Жылкычыларга телефон номерлерин айтып беребиз. Болду. 7 литр сүтү бар экен. Ай. Желини бардыгы эле иштейби, үчөөбү? Бардыгы иштейт. Башка дагы барбы шериктери же жокпу? Башка үйдө бар я, башка жагы бар. Башкачасы бар, а? Болду, айта бериң номерлерди. 0553 98 07 98. 0553 менен, а? Ооба. Дагы айтың эле, кайталай. 0553 53 менен. 98 98 07 98. 07 98. Жешиге, ичиге жооп, сүтүгө теппейт, энчи бар. Болду, энчи бап. Мына үйдө дагы бар экен. Кызыккандары чала бересиздер. Болду, базардын берсин. Булар боозбу? Боз. Экөө тең. Кайсынысы жакыныраак? Алабы? Мына көк жакыныраак. Көк жакыныраак. Биринчисин туабы, а? Жок, Экинчисин. эки баласы бар да. Үчүнчүсү болсо керек. Үчүнчүсү, а? Жакшы. Канчаныңыз көк? 140 камылар. 140. Алачы мына? 130. 130. Мына. Болду, базарын берсин. Так. Эми сүттүү уйларын сурайлы, торпоктуу уйларын, а? Канча бул? 160 кама. 160. Торпогу не? Ургач. Ургач. 160 дейт. Канча сүтү бар? 15 литр? 15 литр сүтү бар экен. Жакшы. Боозбу? Жакынбы же алыспы? Жакын, 10 күндө. 10 күндө. Канча баасы? Баасы 164. 160. 160 миң. Жакын экен. Базардын баасы. Канча бунуңуз? Мына эне бала. Ооба. 130. 130. Боз. Бооз. Боозуңуз канча кашка? 110. 110, а? Мунун энеси нарк экен да. Канча сүтү бар шунуңуздун? 5 литр. 5 литр, а? Торпогу эмне эле? Ургач. Ургаачы. Болду, базардын берсин. Канча экен бул мал, э? Жаныбар өтө чоң мал экен, а? Мына. Желиндери. Тартта сиз дагы. А, үйгө балдар. А, балдарга. Сен блогерсиң, а? Оо, ютубка тартып Атың ким эле? жүрөм. Жолдой аалам кабар деген. А, сени мен көп көрөм мен. Бул өзү экен же торпогу бар экен музасы? Өзү эле окшойт. Өзү. Бооз кыстырын билбейсизби? Боз дечү атат го. Бооз дешти. Канча экен баасы? Я баасы канча экен бунун? А? 300? Кысырбы, боозбу? Бооз, а, ошону айтам да. Ал эми Манас сүйлөшөбүз. Мына алда чоң жаңы. Кабактарын да көрсөтүп коелучу, а? Орустун малы же кандай бул? Каяктыкы? Орустуку, а? Абам дагы тартып атат. Жаныбар. Балдарыма жөнөтүп А? коеюнчу. А, Россияда балдарыңыз. А, 280га бербептир да. ошондой деди я. 280га бербедиңизби? 280га бербептир. Сен ютубка чыгарасың муну? А, ютубка чыгар. Маалам кабар десеңиз чыгат. Экөөнүбү? Жок, өзү эле мына. Ар немеде көрөм мен. А, Машиналар да көп. оо, машинаны тартып турабыз. Көрөм сени. Жаныбар чоң мал экен, а. Орустун малы экен да. Желине. Ооба. Туура. Ар немеге өтө бериш керек? Чоңойто бериш керек барган сайынчы. Сапатты. Сапатка өтүш керек. Чоң экен, өтө чоң экен. Мына соода болуп атат. Торпогу эмне экен мындака? Канча берип атат суга? 110. 110. 110 миң соода болуп атат. 110 миңге бербей атат. Канча экен баасы таксыр мунун? 130. 130. Бербей атасыз. Торпогу эмне? Торпок ургач. Ургач. Канча сүтү бар? Сүтү билбейм, 3 күн болду тууганына. 3 күндүк торпок. 130га бербей атам дедиңизби? 130га бербей атыптыр. Ол базар эмес. Мына аламал дагы. Соода болуп атабы? Тартып коелу мынаңыздар да. Мына музоос экен. Эркек ургач. Ургач. Токол экен да. Не деген порода? Грейпфрут. Грейпфорт. Канча сүтү бар шунун? Төртүнчү баласы секилди. Төртүнчү торпогу. Сүтүчү? Сүтү 5-6 литр. Аз соода болуп атабы? Сауда более. 5-6 литр, а? Жакшы, базарын берсин. Bunu bağımsızlar. Канча кылып атышат? 65'te koy petrol. 65'ke koy petrol. Торпогу эмне экен мунун? Bak biraz Ой, эркек экен да. 165ке коюп бер дептир да. А? İkinci olası. Экинчи торпок экен. Эркек экен. Торпок эркек. Сүйлөй берет адамдар дагы. Канча экен бул? 160 kuvvet pazar. Бербей атасызбы? Канчанчы торпок бул? Төртүнчү торпогу. Ургачы. Төртүнчү торпок экен. Сүтүчү? Sütü 12 10 var. 12-10. 12-10 дейт. Болду, базарын берсин. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Бери ютубка тартып коелу. Кайсы буганы малды алдыңыз? Алган жокпуз. Көрүп атабыз. А? Кайсыл? Мынабы? Мынабы? Мына ушу 190 миңге сатылыптыр, э. Жип жаңы экен мына. Кысыр бооз экен билбейсизби? Бооз, а? Ошону айтам да. Жакын экен, а. 190 миң. Порода лото дейт. Мына эми базан ак жака да өтөлү. Мына сатылып па экен билбедиңизби? Бул алынды бул. Канчага алынды? 115. Торпогу ургач экен, а? Мына 115ке алыныптыр. Сиздики канча? 200 болду. 200. Торпогу эмне? Эркек. Эркек. Канчанчы торпогу? Төртүнчүсү. Төртүнчүсү. Сүтү канча бар ака? 8-10 литр. 8-10 литр. 8-10 литр. Кандайсыз? Эмне саттыңызбы? Канчага? 50гө? Торпогу жакшы экен, а? Асимной. А, сизденби? Пистолеттен качкан. Ошону Экинчи баласы. А, экинчиси. Акчасын жакыны 190 миң сом деп атабыз. Базар канча берди? Базар 77 беришти. 177 берди базар. Ошону айтам да, торпогу жакшы экен. Канчасы болот сүтү? Биз дагы авылдык. Алдыңызбы? Төртөөдөн тышкары 7-8 литр сүтү бар деди го. Мен нақ пүлгө сатаман. 97 кыляпмын. Номер жазып бериң. Болду. Айта бер. 227 менен 0227 07 07 44 25. 44 25. Күчтүү экен да. Экинчи балаш экен. Өзүңүз каяктан? Адрес Кызылкияда. Кызылкия. Мына. Торпогон. Болду. Болду, базардын берсин. Мына. Бул арт жактарын дагы көрүп коюңуздар. Базардын берсин. Так, эми бияка кирели. Биякта дагы кыз болот. Мынаны сурайбыз, мынаны. Канча экен баасы? 140. Торпогу эмне? Ургач. Канча сүтү бар? 6-7 литр сүтү бар. 140 миң сом дейт. Соода болду? Болду. Канчага бербедиң? 125. Болду, базардын берсин. Алдыңызбы? 163кө бербеп. Бербеппи? Мына 163 миңге сатылбаптыр. Мына музоосу эркек экен, торпогу. Канча баасы? 100 миң деп атам. 100 миң. Торпогу эмне? Ургач. Ургач. Мына 100 миң сом. Торпогу ургач. 2-3 күндүк эле окшойт, а? Бир жума болуп. Ha, бир жума болуп калды. Болду. Базарын берсин. Канча бунуңуз, аба? 125. 125. Торпогу ургачы. Мына базарда ушундай тартыш болуп турат да. Канча экен база ака бунуңуз? Канча бунуңуз? 143. Бля, муну келгенде мен 139, 29 миң, 129 миң 700 туруп экен. Канча бунуңуз? 110 кам. 110 кам бар. Торпогу эмне? Ургач. Канча сүтү бар? Сүтү аз. Сүтү аз. Мында отурушуң. Болду. 110 миң дейт мына. Торпогун тойгозот дейт. Пулу канча? Э, баасы канча бунун? Таксыр. А, баасын айтып коюң, өзүңүз тартпадым. Муслим ака. Кандай? 150 экен. Кол берсеңиз, жүрөсүзбү? Баласы эркек. Торпок эркек. Не, бу мүйүз гана билесиң? 5-6 сүтү бар ама. 5-6 литр сүтү бар. Жакшы. Сиыр жоош вообще. Жоош, а? Законно. Канчага бербедиңиз? Baho qimmat da, men akam Ha? baho qimmat da. Сиздики өзү? Ha? Не, башка алайын дейсизби? Мына. Муслим ака, сүйлөп коесузбу? Шашлыкка келе дейсиз да. Болуптур, сүйлөшөбүз, ака. Бул өзүбү? А, бооз. Канча бунуңуз? 90 миң. Канчаны туат? А, биринчисин туабы? 90 миң дейт. Мына аланын торпогу барбы? Мына ал, а? Наркы жалгыз. Бунуңуз канча торпогу менен? 120. Торпогу эмне? Ургачы. Сабап атасызбы? Канча сүтү бар? 4-5 литр. 120 миң сом. Мына алда боозбу? Кысыр. Канча бунуңуз? 95 кам бар. Бол, базарын берсин. Ана. Саан уйлар ушундай болду эми. Билбейм, торпокко барып 88. барайынчы, көрөйүнчү. Мына торпок ургач экен, чоңоюп калыптыр, кунажын болуп калыптыр. Таксыр, канча экен бул? 180. Бооз менен. 180 миң. Канчаны тууган бул? Жок. Ичиндеги төртүнчүсү. Жакшы. Мал бар экен да, жакшы мал Кайсы болгон үстүндө бар бул. Мынабу? Канча берип атасыз? Мал болгон Я бул жакынбы? А? Таксыр. Күмәнбы? 160 мы? Канчаны тууган? Үчтү. Чоң мал экен, а? 160 миңге соода болуп атат. Белгисиз экен, бооз кысыры. Мына жерде соода болуп. Ооба. Жок. 160 миңге соода. Боозбу? Канча? 120. Эми тубабы? 120 миң. Так, достор, чыгарылышты жыйынтыктайм эми. Колдоп коесуздар, группалар менен бөлүшөсүздөр. Моокат базары. Саан уйлар.